Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun Bag'dod tumani Dasht qishlog'iga olib keldik ishlarimizni. Ko'rib turganlaringda bu 10 mingtalik mashinamizda sanoqlariga 100% garantiyalari bor. Ko'rib turganlaringdek ranglari атласный holatda. Razmerlari standart 6 12 25. Zavodimiz manzillari Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Navbahor qishlog'ida. Zavodimiz o'zida ishlarimiz narxlarini zavodning o'zida 750 so'm narx qo'yganmiz. Hozir mana sim borligi uchun to'kalmadik, davom ettirolmadik, mana bo'lib to'kib beryapmiz. Ko'rib turganlaringdek mana darajasi judayam bo'ldi. Sim juda xalaqit beryapti hozir to'kishimizga. Hozir bo'lib to'kyapmiz. Sim bor uchun mana xonadonga kirishga to'g'ri bo'lib qoldi. Bo'lib to'kib beryapmiz. Pishiqlari nihoyatda mustahkam, uqalanmasligiga, sanoqlariga garantiyalari bor. Sho'rlamasligi o'ta yuqori darajada. Sariq turpoqdan chiqarilyapti. Nosa g'ishtlarni yaqindan ham ko'rib turganlaringdek nolasa zo'r. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab eng arzon narxlarda yetkazib beramiz.